jang o'tsa sanchar ular kamonini. Yig'lab yig'lab hidlagaysan choponini. Uxlaganda o'pib qo'ygin tovonini. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, uxlaganda o'pib qo'ygin tovonini. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, g'anim yaqin yo'l olmaydi darvozangga. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, jigarlaring ko'nar aytgan murosanga. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, otangdan so'ng sanchar ular kamonini. Yig'lab yig'lab hidlagaysan choponini. Uxlaganda o'pib qo'ygin tovonini. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, yetim qolsang turfa yo'lda surinasan. O'zing yo'qmi yo'ndiray deb urinasan. 60da ham 30 yoshday ko'rinasan. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, otangdan so'ng umring tumal tutun bo'lar. 30 ga ham kirmay tanang butun bo'lar. Iliging to'q hamda bag'ring butun bo'lar. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, otasi bor o'lsa rangi to'zarmidi. Azamni ham ishi uni o'sarmidi. Qamchingni bos birov yo'ling to'sarmidi. Otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa, qamchi